Poytaxtimizning Yakkasaroy tumani kichik halqa yo'lida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, Malibu avtomobili yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborgan. Achinarlisi, fuqaro olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida halok bo'lgan. Muxbirimiz Nozimjon Teshayev holat haqida batafsil so'z yuritadi. 8 avgust kuni tungi soat 23:50 atrofida 21 yoshli fuqaroning oyog'i avtomobilining gaziga yopishib qolgan chog'i tormozni bosishga ulgurmagan. Oqibatda esa yo'lni kesib o'tayotgan ayolning farzandlari, onasiz nabiralari esa buvisiz qoldi. Voqea Yakkasaroy tumani kichik halqa yo'li ko'chasi birinchi uy qarshisida sodir bo'lgan. Men chiqib bordimcha ayol kishi bu yoqda yotgandi, yoniga borishga qo'rqdim to'g'risi. Juda achinarli ahvolda yotgandi. Mana shu yerda turib, keyin oqimni vaqtini poylab yo'l nariga yugurib o'tdim. Voqeani o'rganish maqsadida manzilda bo'ldik. U qirq narkoman bo'lgan. Tolqin emas bo'lgan, u qirq narkoman bo'lgan. Mana uchta polisa qarang, mashinani surati ham joyini uchinchisida mana shu yerda. 1 metr 10 santimetrda urgan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi axborot xizmati boshlig'i bu yolg'on xabar ekanligini ta'kidladi. Marhumaning yaqin qarindoshlari quyidagilarni ma'lum qildi. Musirxona naryoda. Musir tashilgan, axlat tashilgan joy yo'llar betida. Birinchi dom uchun, ikkinchi dom uchun bu yerda yo'q. Endi bir savol tug'iladi. Nima uchun bu yerlik fuqarolar yo'lni kesib chiqindini tashlashi kerak? Nima uchun mahallaning o'zida joy tayyorlanmagan? Agar Yakkasaroy tuman hokimligi bu yerlik aholi uchun chiqindi tashlash joyini xavfsiz qilib qo'yganida edi, balki 74 yoshli onaxonni avtomashina zarbidan joni uzilmagan bo'lardi. Nozimjon Teshayev, Mirsaid Umarov, Abdulaziz Abdusamatov, Hudud informatsion dasturi uchun.